yerlar bu ona maqomni zamonida. Ona bilan bo'ladigan har xil noqish holatlar, ona organizmida kuzatiladigan kasalliklar, bu onaning yuqumli kasalliklari, virusli infeksiyalar, toksoplazmoz, titamigalovirus, to'rt infeksiyalar deymiz. Bundan tashqari qizamiq, qizilcha kasalliklari, onaning zararli odatlari deymiz, ichishi, chakishi, turli xil psixotrop moddalar iste'mol qilishi, narkotik moddalar iste'mol qilishi hamda yuqumli kasalliklar, ya'ni jinsiy yo'llar bilan yuqadigan yuqumli kasalliklarning ta'siri ostida ham, masalan, yillik qizamiq, zaham, suzak kasalliklarining ta'siri ostida ham shu tug'ma patologiya bilan bola tug'ilishi mumkin. Bolani ruhiyatiga, bola bosh miyasining rivojlanishiga ta'sir qiladi. Onadagi anemiya holati, kamqonlik holati, kamqonlik holatida ham bosh miya kislorodga bo'lgan sezgirligi juda kuchli. Kislorodsiz yashay olmay, qalqonsimon bez faoliyatining ham buzilishlari, qalqonsimon bez faoliyatida o'zgarish bo'ladigan bo'lsa, onani organizmida, ya'ni homilador ona organizmida qalqonsimon bez faoliyatidagi o'zgarishlar, ularning yetishmovchiligi bolani sog'lom bo'lib tug'ilishiga to'sqinlik qiladigan, aqlli bo'lib tug'ilish, ya'ni aqliy rivojlanish darajasiga to'sqinlik qiladigan omillardan biri ekan. Kasallikni turli darajada namoyon bo'lishiga olib keladi. Bosh miya patologiyalari gapirganimizda bir narsani sizga aytishim kerak. Ya'ni mana shu patologiyalarni har bir patologiyani rivojlanish darajasi qanaqa ko'rinishda bo'lishiga qarab hamda bu patologiyalar polifazal mikrosipaliya, makrosipaliya, gipofolik va faqat tutilish sindromlari, bolalar serebral paralizligi, klanfelter sindromi, hamda bosh miya o'sinalari, epilepsiya, bosh miya jarohatlari, bular mana shu bosh miyada kuzatiladigan eng katta nimalar. Barier bu miya tug'masini zararlanishiga olib kelmaslik uchun kerak bo'ladigan miyadagi soha hisoblanadi. Bu soha faqatgina bundan mana yo'ldosh orqali bolani homila organizmiga turli xildagi virusli infeksiyalar o'tishi mumkin bo'lgandek, gematoensefalitik bariyerdan o'tishi mumkin bo'lgan mana bu zararli bakteriyal infeksiyalar asosan ko'p patogenlar miyaga ta'sir qilishi mumkin dedik. Meningit, masalan, bakteriyal infeksiyaga kiradi. Meningokok tayoqchasi havo tomchi yo'li orqali organizmga tushganidan keyin qonga so'riladi va miyani yumshoq to'qimalarini zararlay boshlaydi. Bundan tashqari yana har xil kok tayoqchalar, stafilokok, streptokok, pneumokok, enterobakteriyalar deymiz, mana bular ham patogen mikroblarning hammasi miyaga o'sha havo tomchi yo'li orqali tushishi mumkin ekan yoki bo'lmasa organizmga har xil yo'llar bilan tushishi mumkin ekanda, keyin miyaga asorat berish darajasi yuqoriligi bilan boshqa, masalan, patogen mikroblardan boshqa infeksiyalardan ajraladi. Pneumokok infeksiyasi ha hozir ham masalan tashqarida havo tomchi tarkibida meningokoklar juda ko'p. Ko'chaga chiqqaningizda sovuq harorat, boshingizga hech narsa o'ramagansiz, kiymagansiz, sovqotganingizni his qilasiz. Mana shu sovqotganingizni his qilishingiz o'zi organizmingizga biror narsa tushayotganidan dalolat beradi. Mana shu paytda o'sha havoda uchib yurgan kok tayoqchalari, meningokok tayoqchalari xuddi shamollashishi belgilari qanaqa bo'lsa, xuddi o'shanaqa belgilari bilan boshlanadi. Ya'ni o'tkir boshlanadi, tana harorati ko'tariladi, bosh og'riydi, holsizlanadi, ishtaha yo'qoladi. O'ylaysiz, oddiy shamolladim deb o'ylaysiz, e'tibor bermaysiz. Ya'ni vaqtida mutaxassisga murojaat qilasiz. Ko'rishning ta'siri, ya'ni kuchli nurning ta'siri ko'rinishida bo'ladi. Bundan tashqari kuchli bosh og'rig'i bo'ladi, ko'ngil aynaydi, qayt qiladi, qusadi odam hamda ko'ziga har xil narsalar ko'rinishi boshlanadi. Ya'ni meningal belgilar deganda har xil ko'rinishdagi gallyutsinatsiyalar mana shu holatlar bilan namoyon bo'ladi. Bu narsa bemor ahvolini og'irlashtiradi. Agar vaqtida davo chorasi qilmaydigan bo'lsak, bemor tezda o'lib qolishadi. Bilasizmi, sil kasalligini bir qancha ko'rinishi bor. O'pka sili eng ko'p tarqalgan turi o'pka sili, suyak sili bor, ko'z sili bor va miya sili ham uchraydi. Mana miyani yumshoq to'qimasini yallig'lanishiga olib keladigan, qonda ko'plab miqdorda kok tayoqchalarining ko'payishi bilan kuzatiladigan kasallik hisoblanadi. Endi bu kasallik ham nimasi bilan xavfli? Birinchi o'rinda yuqumliligi bilan xavfli.
İkinciden ise kasarlık bana şu tüşü bırak. Organizmde mesela güde küçülük oruluşta gibi ilgiler bu miydi? Ana itibar versiyiz 37-38 gradis diye tana haroratın kotarılışı kuzatır battı. Tana haroratın buna bir kotarılışı, bizotali, atrafta mesela hani ki odamı kuşu tana haroratı kotarılıyor halatı uzun halatını bu halı olmasını gibi hemen kasarlıkta kuzatırılıyor halatı toplanır. Şunun için kuponca bize yetemiz ki bu sil, miye silini ha, bu vakti de anıqlaştı. İmkanı bu meyde var, neticede kesellik otip yetişi mümkün var. Var, meningit kuponca kesellikinin birinci ilgili de fayda olup, kranial nervlerinin disfunksiyası var, intrakranial basım aşırı sıfatı da namayan bulan. Serebro vasküler tür var, kesellikinin 2-5 ilgili de fayda olup, karen kanca vakti olup içişkili organizmde kesellik, yani sifilis yürür işkili bulan organizmada. Va u keyinchalik insultga olib kelishi yoki darsal progressiv falajga aylanishi mumkin bo'ladi. Progressiv falaj aqliy falaj ham deyiladi. Ya'ni kasallanishdan 15-20 yil o'tgach sodir bo'ladi. Sabablarga ko'ra bu viruslar kasallikka chalingandan keyin miya hujayralarida qo'shilishi va 4 yoki undan ortiq yil o'tgach kasallikni keltirib chiqarishi mumkin ekan. Ikkala virus ham xuddi shunday belgilar bilan panensefalitga olib keladi. Ruhiy kasalliklar rivojlanishi mumkin, barcha somatik muskullar bosqichma-bosqich rivojlanish holatini keltirib chiqarishi mumkin. Davolanish bilan ham bu nervi infeksiyalarning oqibatlari har doim bir xil o'limga olib keladigan holat hisoblanar ekan. Miya qismi suyaklari esa qattalashib ketadi. Buni onani qornida paytida yo'q aniqlash mumkin. Agar onani qornida paytida gidrosefaliya kasalligi boshlangan bo'lsa, tug'ilgandan keyin esa ko'pincha laqildoqlarida masalan ochilib qattaligiga qarab, bolani o'sha ko'p yig'lashiga qarab, chunki juda kuchli og'riq paydo qiladi bolada. Mana shunga qarab biz aniqlashimiz mumkin ekan. Mana shu nimani? Gidrosefaliya kasalligi. Gidro degani suv degani. Ya'ni miyada suv yig'ilishi, likvor, ya'ni suyuqlik yig'ilishi, limfa tomiri yo'q. Limfatik tomir o'rniga mana shu likvor suyuqligi uni o'rnini bosadi. Tushunarlimi? Mana katta odamlarda masalan sog'lom odamlar bilan shunaqa kasallik bo'lib qolishi mumkin. Bo'lishi mumkin, o'sma hisobiga. Mana MRT qildirganda, MRT qildirganda mana qanaqa holatda miyani. Konservativ davo deymiz, asosiy davo xirurgik hisoblanadi. Gipertenziyon gidrosefal sindromli bemorlarda likvorning sirkulyatsiyasini normallashtirish hisoblanadi. Ya'ni bu degani shuntlash degani. Mana shuntlash ko'ryapsizmi? Mana shunaqa shuntlash o'tkaziladi. Endi qarangki, hayvonlarda ham gidrosefaliya holati kuzatilishi mumkin ekan. Masalan, kuchlar ham gidrosefal bo'lib tug'ilishi mumkin ekan. U ham masalan hayvonlarda o'sha ya'ni patologiya hisobiga organizmda kuzatiladigan biror bir patologiya hisobiga mana ko'ring. Mana shu hayvon organizmida ham, ya'ni bosh hayvonning bosh miyasi ham gidrosefaliya holatida ko'zir ko'rasizmi? Chiqib ketdi ko'z olmalari nima qilganligini. Bola ham masalan, ko'rdingiz, bolada ham xuddi shunaqa holat bo'ladi.